alloh taolo aytadikir meni bandalarimdan meni bandalarimdan juda kami shukur qiladi degan alloh taolo o'sha kamchiliklardan qilsin hammamizni demak bu oyatni ochiq oydin aytishdan chiqadiki aksar odamlar shukur qilmaydi aksar odamlar shukur qilmaydi sabr qiluvchilar ko'p bo'lishligi mumkin lekin shukur qiluvchilar kamaygan qarang odamlarga og'zi bilan shukr qiluvchilar qancha alhamdulillah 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 amirjoda alhamdulillah lekin amalga kelgan paytda masalan ba'zi bir odamni tili alhamdulillah deb turadi lekin qalbi allohga g'azab qilib turadi inson o'sha hech qachon bu qalb to'xtamaydi demak bizgadan talab qilingan narsa ya'ni shukur qilishlik ekan bu narsa alloh subhanav taoloni bizdan talabi ekan va shukur qilishlik manzilati juda ham yuqori bir manzilat bu hatto sabr qilishlikdan ham ko'ra qiyin bo'lgan narsa sabr o'zi qancha maqtalingan narsa masalan sabrni manzilati haqida gapirilinsa sabr qancha qiyin narsa bu ya'ni bu darajasi ham oliy lekin shukr qilishlik manzilati sabrdan ham ko'ra yuqori o'rinda bo'ladi chunki shukur qilishlik qiyin